Assalomu alaykum aziz do'stlar. Moskvadan Buxoroga avtobuslarni so'ragan. Moskvadan Buxoroga avtobuslarni so'ragan narxlari 6000 rubldan. Kimga interesda bo'lsa, mana shu yangi ketadigan avtobuslar. Bez dokument 8000 rubl, dokumental 6000 rubl. Kimda dokumental problema bo'lsa, o'zimiz unga javob bera olamiz, ketamiz. Keling, yangi avtobus chiqib qolatini bir qator ko'rib chiqamiz. Avtobusni ichki holatlari, aka, konditsioner, zaryadchik ustroystvolari hamma yog'i bor. Yo'lga o'zimiz javob beramiz. Avtobusni ichki holatlarini ona akamiz hozir bir qator olib o'tadilar. Kimga interes bo'lsa, ekran yuziga nomerlarni qoldirib o'tamiz. 24 soat aloqada bizlar, aka, ukalar. Moskva, Samarqand, Surxondaryo, Qashqadaryo, Navoiy, Buxoro yo'nalishi bo'yicha mana shu Yuton yangi avtobusimiz qatnaydi, akalar. Haftaga 3 marta reys bo'ladi. Xudo xolasa ertaga reysimiz bor. 20-chilarga, 22, 25, 26-chilarga bo'lni Buxoroga reyslarimiz qo'yganmiz. Ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Avtobusning ichki holatlarini akam bir qator olib o'tadilar. Mana avtobusimizning ichki holatlari. Xudo xolasa konditsioner, zaryadchik ustroystvo, hamma narsasi bor. Sidenlarimiz 45 gradusgacha yotadi. Mana avtobusning ichki holatlari, xudo xohlasa. Mana zaryadchik ustroystvolari bari, hammasi denadi, yuqorisida bor, zaryadga qo'yiladi. Mana. Televizorlarimiz hammasi ishlaydi. Xudo xohlasa 20-chilar mana shu sariq tulporimiz chiqib ketadi. Samarqandni Ulug'bekkacha yetamiz, Qashqadaryoni Yer qo'rg'ongacha, Navoiyni Navoiy shahrigacha yetamiz. Eng konechna ostanovkamiz Buxoroga boradi i Jondorga borib to'xtaydi. Jondor avtovokzal Toshkent Jondordan Toshkentga ketadigan o'sha avtovokzalga borib avtobusimiz to'xtaydi. Ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Patiskalaykni unutmang.